Assalomu alaykum azizlar, kanalimizni xush ko'rdik. Mana bugungi videomizda biz kardiganimizning old qismini to'qiymiz. Mana old qismining bir tomonini oldindan to'qidim, ikkinchi tomoni ham xuddi mana shu tarzda bir xil to'qiladi. Bo'yiga 56 santimetr to'qidim, qo'ltiq o'yinchisigacha mana oldindan to'qib chiqdim. Hozir ikkinchi tomonini hozir sizlarga to'qilishini tushuntirib o'taman. Mana old qismining bir tomoni uchun 52 ta zanjir to'qib oldim. Sizlar albatta o'zlaringni o'lchamlaring bo'yicha zanjirni sonini chiqarasizlar. Yana shunga ahamiyat beringlar. 52 son ham to'rga bo'linadi. Sizlar terib olgan zanjirlaringni soni ham to'rga albatta bo'linishi kerak. Shunga ahamiyat berasizlar. Demak, ikkinchi tomoni uchun ham mana 52 ta zanjir to'qidim. Va har doimgidek mana shu chokimiz bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Birinchi darsimizda bu chokimizning to'qilishini sizlarga ko'rsatgandim. Hozir yana biroz to'qib ko'rsatib o'taman. Demak, mana 52 ta zanjir to'qildim. Qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiladi. Va endi hozir 5 ta zanjir tashlab o'rtada 1 2 3 4 5 6-chi zanjirimiz ichidan 3 nakidli ustunchamizni to'qib chiqarishimiz kerak bo'ladi. Mana. Endi kruchogimizga bitta nakid ilib, mana bu joyda hozir 2 ta zanjirni tashlab, keyingi 3-chi zanjirimiz ichidan bir nakidli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Endi keyingi zanjirimiz ichidan ikkinchi bir nakidli ustunchamizni to'qiymiz va oxirgi 3-chi zanjirimiz ichidan ham bir nakidli ustuncha to'qib olinadi. Mana bu ustunchalarimiz, mana bu uzun ustunchamiz orqasidan to'qib chiqarib olindi. Mana endi yana 3 ta nakid ilib olamiz kruchogimizga. Endi o'rtada 3 ta zanjirni tashlab 1 2 3 4-chi zanjirimiz ichidan mana shu 3 nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Endi mana shu uzun ustunchamiz orqa tomonidan mana shu tashlab ketgan mana bu 3 ta zanjirlarimizning ichidan bittadan nakidli ustunchalar to'qib olinadi. 1 2-chi zanjirimiz ichidan 2-chi ustunchamizni to'qiymiz va 3-chi zanjirimiz ichidan 3-chi bir nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Mana eslaringa tushdi deb o'ylayman. Mana shu tarzda qatorimiz oxirigacha to'qib boramiz. Qator oxirida sizlar bilan yana bir bor uchrashamiz. Mana qator oxirida 4 ta zanjirimiz qoldi. Mana 3 marta nakid ilib oldik va 4-chi o'rtada 3 ta zanjir tashlab, 4-chi zanjirimiz ichidan 3 nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Va mana shu uzun ustunchamiz orqasidan tashlab ketgan o'rtadagi zanjirlarimiz ichidan bir nakidli ustunchalarni to'qib qo'yamiz. Va oxirida har doimgidek yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana endi nechta bo'lak chiqqanini sanab ko'ramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ta bo'laklarga ajratib olindi mana. 52 ta zanjirdan 13 ta bo'lak chiqdi. Qator boshida bitta yakka ustuncha va qatorimiz oxirida ham bitta yakka ustunchadan tashqari. Mana endi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir, orqa tomonining to'qilishini ham yana biroz ko'rsataman. Qolgan joyini esa o'zimiz keyin to'qishni davom ettiramiz. Mana 3 ta nakid ilib olganimizdan so'ng o'rtada 3 ta ustunchani tashlab 4-chi
Betlarimiz ichidan mana shu uzun ustunchamizni to'qiymiz. Endi bu to'qimamizning orqa tomoni bo'lgani uchun bir nakidli ustunchalar mana bu uzun ustunchamiz old tomonidan to'qib chiqariladi. Uzun ustunchamiz mana bu to'qimamizning old tomonida turishi kerak. Demak azizlar, qolgan joyini to'qilishini bilasizlar, qator oxirigacha to'qib borasizlar. Oxirgi bo'lagimizdan keyin bitta yakka ustuncha to'qib qo'yish eslaringdan chiqmasin, yana bir bor eslatib o'taman mana. Mana shu tarzda o'zimiz mustaqil ravishda to'qiymiz. Bo'yiga, qo'ltiq o'yindisigacha bo'yiga 56 santimetr to'qiyman men. Sizlar albatta o'zlaringni xohlagan o'lchamlaringda uzunlikda to'qishlaring mumkin bo'ladi. Mana ikkinchi tomonni ham qo'ltiq o'yindisigacha bo'yiga 56 santimetr to'qib chiqdim. Mana kardiganimizning old qismi, ikkala old qismi tayyor bo'ldi. Endi hozir qo'ltiq o'yindisini chiqarishimiz kerak bo'ladi. Birinchi bir tomonning qo'ltiq o'yindisini chiqarib ko'rsataman, keyin esa ikkinchi tomonini ko'rsataman. Mana bu hozir old qismining chap tomoni. Mana shu chap tomonidan qo'ltiq o'yindisini chiqaramiz. Demak, o'tgan darsimizda ham tushuntirib o'tgandim. Mana bu har bir bo'lagimiz 4 ta ustunchalardan iborat deb. Qo'ltiq o'yindisini chiqarishda hozir biz mana shu boshidagi 2 ta bo'lagimiz ustidan birlashtiruvchi petlalar bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta mana birlashtiruvchi petlar bilan to'qib chiqdim. Mana ikkita bo'lagimiz ustidan. Endi mana bu uchinchi bo'lagimiz ustidan biz ustunchalarimizni qiya holatda to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi ustunchamiz ustidan nakidsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Ikkinchi ustunchamiz ustidan yarim ustuncha bilan to'qishimiz kerak bo'ladi. Bitta nakid ilib olamiz. Bitta petla to'qib chiqariladi. Mana endi guruchokdagi 3 ta petlamiz ichidan ipimizni tortib chiqaramiz. Mana shu yarim ustuncha bo'ladi. 3-chi ustunchamiz ustidan bir nakidli ustuncha to'qiladi. Mana qiya holatda to'qib oldik. Endi mana bu keyingi mana bu o'rtadagi petlamiz ichidan ham bir nakidli ustuncha to'qiladi. Mana shu ustunchamiz yakka ustuncha bo'lib to'qib boriladi. Mana qiya holatda to'qib oldik. Qo'ltiq o'yindisini chiqarib oldik. Endi qatorimiz oxirigacha har doimgidek mana bu chokimiz bilan to'qib boramiz. Birinchi 3 nakidli ustunchani to'qiymiz. Keyin esa mana shu 3 nakidli ustunchalarimiz orqa tomonidan 1 nakidli ustunchalar to'qiladi. Demak, qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Orqa tomonidan ham yana bir qator to'qib chiqqanimizdan so'ng, shu keyingi qatorda sizlar bilan yana uchrashamiz. Demak, hozir 2 qator to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Old tomonidan bir qator, orqa tomonidan ham bir qator. Mana 2 qator to'qib chiqdim. İpim to'q rangli bo'lgani uchun unchalik aniq ko'rinmayapti. Demak, mana endi biz to'qish jarayonida mana bu birinchi bo'lagimiz ichidan ustunchalarni har ikkinchi qatordan keyin bittadan qisqartirib borishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana shu qatordan boshlab biz ustunchalarni qisqartirib boramiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qiymiz. Endi biz mana bu boshida ruchogimizga faqat ikkita nakid ilib, ikki nakidli ustuncha bilan to'qiymiz.
Endi mana bu joyda biz uzun ustunchamiz orqa tomonidan 3ta bir nakli ustunchalarni to'qib borardik. Endi hozir demak biz bitta ustunchani qisqartirishimiz kerak. Faqat 2ta bir nakli ustunchalarni to'qiymiz. Bitta ustuncha qisqartirib olinadi. Mana bitta. 2ta. Mana faqat 2tasini to'qiymiz. Demak, mana hozir biz bitta ustunchamizni qisqartirib oldik. Endi qolgan joyi har doimgidek to'qib boriladi. Kuchugimizga 3 ta nakli delib, 3 nakli ustuncha bilan to'qiymiz. Keyin esa mana shu uzun ustunchamiz orqa tomonidan 3tadan 1 nakli ustunchalar to'qib boriladi. Har doimgidek qator oxirigacha to'qiymiz. Keyin esa orqa tomondan ham yana bir qator to'qiganimizdan so'ng, keyingi qatorda sizlar bilan yana uchrashamiz. Keyingi ikkinchi qatorda sizlar bilan yana bitta ustunchamizni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana ikkinchi qatorda, mana qatorimiz oxirida, mana bu oxirgi bo'lagimiz ichidan bitta ustunchani qisqartirib oldik. Mana shu joyini ham to'qilishini ko'rsatib o'taman. Demak, yana kurchogimizga faqat 2ta nakit ilib, 2 nakitli ustuncha bilan to'qiymiz. Va mana shu ustunchamiz old tomonidan faqat 2ta ustunchalar to'qiladi. 1 2 chunki oldingi qatorimizda bitta ustunchani qisqartirib olgandik. Va oxirida yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Mana. Endi yana qatorni ko'tarish uchun 2ta zanjir to'qimamizni aylantiramiz. Mana endi yana mana bu ustunchalar ichidan bitta ustunchani qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Yana kruchogimizga 2ta nakit ilib 2 nakitli ustunchamizni to'qiymiz. Naqshimiz buzilmasligi uchun mana shu tarzda qisqartirib boramiz. Demak, oldingi qatorda 2ta edi. Endi mana shu ustunchamiz orqasidan faqat bitta 1 nakitli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana yana bitta ustunchamiz qisqartirib olindi. Tugan qatorda 2ta edi, endi bitta bo'ldi. Endi qolgan joyini yana har doimgidek mana birinchi 3 nakitli ustunchalar bilan to'qiymiz. Keyin esa mana shu 3 nakitli ustunchalarimiz orqasidan 3ta 1 nakitli ustunchalar bilan to'qib boramiz. Bir qator to'qiymiz. Orqa tomondan ham yana bir qator to'qib boriladi. Qator oxirida mana bu joyining to'qilishini yana sizlarga ko'rsataman. Mana qatorimiz oxirida biz yana 2ta nakit ilib olamiz. Va bu 2 nakitli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyin esa mana shu ustunchamiz old tomonidan bitta ustuncha to'qiladi. Va yakka ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Endi qatorni ko'tarish uchun 2ta zanjir to'qimamizni aylantirib, endi yana bitta ustuncha qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir mana bu joyda 2ta ustuncha qoldi. Mana bu 2 nakitli ustuncha bilan 1 nakitli ustuncha. Endi yana bitta ustunchani qisqartiramiz. Mana bu yakka ustunchamizdan keyin faqat bitta ustuncha to'qiladi. Mana endi qolgan joyini har doimgidek to'qib chiqamiz. 3ta nakit ilib 3 nakitli ustunchamiz bilan to'qiymiz. Keyin esa bu ustunchamizning orqa tomonidan har doimgidek 3ta 1 nakitli ustunchalar to'qiladi. Mana demak, yana qatorimiz boshida bitta ustuncha qisqartirib olindi mana. Yana qatorimiz oxirigacha to'qiymiz. Orqa tomonidan ham to'qib kelamiz. Qator oxirida sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana qator oxirida 2ta ustunchamiz qoldi. Har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitli ustunchalar bilan to'qib qo'yamiz. Qatorni ko'tarish uchun 2ta zanjir to'qimamizni aylantirib, bu qatorda ham yana bir bor bir marta bu mana bu bitta qolgan ustunchamizni ham qisqartirib ketamiz. To'qimaymiz, to'qimasdan qoldiramiz. Demak, mana bu yakka ustunchamizdan keyin har doimgidek endi to'qishni davom ettiramiz. 3ta
nakilli ustunchalarni to'qiymiz, ustunchamizni to'qiymiz. Keyin esa mana shu uzun ustunchamiz orqa tomonidan bir nakilli ustunchalarni to'qib boramiz. Mana bu qatorda ham qatorimiz boshida bitta ustunchani qisqartirib oldik mana. Mana bu ustunchani to'qmasdan tashlab ketdik. Endi yana qator oxirigacha to'qiladi. Bu orqa tomondan ham bir qator to'qib chiqamiz. Keyingi qatorda sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana oxirgi bo'lagimizni to'qiganimizdan keyin bitta yakka ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz mana. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Mana birin-ketin bittadan ustunchalarni qisqartirib oldik. Hammasi bo'lib 4 ta ustunchalar qisqartirib olindi. Mana birin-ketin qisqartirib to'qib chiqdik. Endi to'qish jarayonida biz mana shu 4 ta ustunchalarimizni birin-ketin endi qo'shib boramiz. Mana endi bu qatorda hozir bitta ustuncha qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joyda bitta ustunchamizni qo'shib olamiz. Mana keyingina har doimgidek yana to'qishni davom ettiramiz. Mana shu qatordan boshlab endi bittadan ustunchalar qo'shib boriladi qatorimiz boshida. Mana qolgan joyining to'qilishini bilasizlar. Mana 3 nakilli ustunchamizdan keyin orqa tomondan bittadan 1 nakilli ustunchalar bilan qator oxirigacha to'qiymiz. Orqa tomondan ham bir qator to'qib olinadi. Qator oxirida mana bu oxirida ikkita ustuncha bor. Mana shu har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib qo'yamiz. Qator oxirining to'qilishini ham ko'rsatib o'taman. Mana bu oxirgi bo'lagimizni to'qib chiqamiz. Mana uzun ustunchamizning old tomonidan bir nakilli ustunchalarimizni to'qib qo'yamiz. Va qator oxirida mana ikkita ustuncha, mana bu bitta qo'shib olgan ustunchamiz va yakka ustunchamiz. Har birining ustidan bittadan bir nakilli ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Mana qator oxirida oxirgi bo'lakdan keyin ikkita ustunchalar to'qib olindi. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Endi yana qator boshida bitta ustuncha qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, yana faqat ikkita nakid ilib olamiz. Va ikki nakidli ustunchamizni to'qiganimizdan keyin mana shu ustunchamiz orqasidan endi ikkita ustuncha bitta ustuncha to'qiladi. Mana demak yana bitta ustuncha qo'shib oldik. Mana bu ikki nakidli ustunchamiz mana qo'shib olgan ustuncha bo'ladi. Demak mana o'tgan qatorda bitta ustuncha qo'shib olgan bo'lsak, bu qatorda mana ikki nakidli ustuncha va orqasida mana bitta ustunchamiz. Bitta ustuncha qo'shib oldik. Endi qolgan joyini yana har doimgidek qatorimiz oxirigacha o'qishni davom ettiramiz. Orqa tomondan ham bir qator to'qiganimizdan keyin qator oxirining to'qilishini ko'rsatib o'taman. Mana qatorimiz oxirida kirchogimizga faqat ikkita nakid ilib, mana shu ikki nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Va mana shu ustunchamiz old tomonidan bitta nakidli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Va qatorimiz oxirida yakka ustunchamizni to'qish har doim eslaringdan chiqmasin mana. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Endi bu qatorda ham yana bitta ustuncha qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, yana kirchogimizga faqat ikkita nakid ilib, mana shu ikki nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Keyin esa mana shu ustunchamizning orqa tomonidan ikkita nakidli ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Bitta ustunchamizni to'qidim. Endi esa yana bitta ustuncha
qo'shib olamiz. Mana ikki nakilli sutunchamizning orqasidan endi ikkita sutunchalar to'qib olindi. Oldingi qatorda faqat bitta to'qigandik, endi esa yana bitta qo'shganimiz uchun ikkita sutuncha bo'ldi. Mana ko'rinyapti degan umiddaman. Mana bu ikki nakilli sutunchamiz orqasida mana ikkita bir nakilli sutunchalarni to'qib chiqarib oldim. Qolgan joyini yana har doimgidek uch nakilli sutunchalar qatorimiz oxirigacha to'qiymiz. Har doimgidek bu tomondan ham bir qator to'qiganimizdan keyin qatorimiz oxirida sizlar bilan yana uchrashamiz. Mana qatorimiz oxirida yana krochokimizga ikkita nakid ilib, mana shu ikki nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Keyin esa bu ustunchamizning old tomonidan mana oldingi qatorda ikkita ustuncha edi. Mana shu ikkita ustunchamizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib qo'yiladi. Va har doimgidek yakka ustunchamizni ham qatorimiz oxirida to'qib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana. Demak, endi yana qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Endi bu qatorda ham oxirgi marta bitta ustunchani qo'shib olamiz. Bitta ustuncha qo'shib olsak, mana shu qisqartirib olgan 4 ta ustunchamiz yana joyiga qaytadi. Mana hozir 3 ta. Endi hozir mana yana bitta qo'shib olamiz. Har doimgidek endi 3 ta nakid ilib, 3 nakidli ustunchamizni to'qiymiz. Oldingi qatorda bu ustunchamizning orqasidan 2 ta edi ustunchamiz. Endi hozir bitta qo'shib olamiz. Shunda hammasi bo'lib 3 ta bo'ladi mana. Bitta ustuncha, 2 ta ustuncha va yana bitta ustuncha qo'shib olinadi mana. Mana har doimgidek endi 4 ta ustunchamizni mana qaytarib oldik qo'shib. Bitta bo'lagimizni yana to'qishni endi har doimgidek davom ettiramiz. Qolgan joyi ham chokimizni qolgan joyini ham mana shu chokimiz bilan to'qiymiz. Qatorimiz oxirigacha to'qib chiqqanimizdan so'ng biz endi bo'yin old bo'yin o'yindisini chiqarishimiz kerak bo'ladi. Hozir bu to'qigan qatorimiz 16-chi qator hisoblanadi. Hozir ko'rsataman. Mana bu orqa qismi kardiganimizning mana bu qo'ltiq o'yindisini mana bu joyini to'qib chiqqanimizdan so'ng qatorlarimizning soni mana bu joyda 19 ta. 19 qator to'qiganman. Mana bu joydan keyin hisoblaganda 19 qator to'qiganman. Bu kardiganimizning orqa qismi. Endi old tomonidan men hozir mana bu qo'ltiq o'yindisini chiqarganimizdan so'ng mana bu joydan boshlab hammasi bo'lib mana 16 qator to'qib chiqdim. Mana bu oxirgi 16-chi qatorimiz. Mana shu 16 qatorni to'qiganimizdan keyin mana bu tomondan biz old bo'yin o'yindisini chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hozir qatorimiz oxirigacha to'qiymiz, keyin esa old bo'yin o'yindisini chiqaramiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldim. Endi hozir mana bu tomondan biz 6 ta bo'lagimizni tashlab 1 2 3 4 5 6 ta bo'lagimizni qoldirib, boshida mana 4 ta bo'lak qoldi. Mana shu 4 ta bo'lagimiz ustidan birlashtiruvchi petlalar bilan to'qib borishimiz kerak bo'ladi. Qo'ltiq o'yindisida qay tarzda to'qib chiqqan bo'lsak, birlashtiruvchi petlalar bilan, o'ta mana shu tarzda birlashtiruvchi petlalar bilan 4 ta bo'lagimiz ustidan to'qib chiqamiz. Mana 1 2 3 4 4 ta bo'lagimiz ustidan birlashtiruvchi petla bilan to'qib chiqdim. Mana endi mana bu old bo'yin o'yindisini ham mana bu joyini qiya holatda to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Yana mana bu birinchi ustunchamiz ustidan nakidsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Keyin esa bitta nakid ilib olamiz. Ikkinchi ustunchamiz ustidan yarim ustuncha bilan to'qiladi. Uchinchi ustunchamiz ustidan esa bir nakidli ustuncha to'qiladi. Mana qiya holatda to'qib chiqdik. Va mana bu o'rtadagi mana bu petlamiz ichidan ham bir nakidli ustuncha to'qiladi.
Mana shu yakka ustuncha bo'ladi. Yakka ustuncha qilib to'qib ketamiz. Endi yana har doimgidek qatorimiz oxirigacha chokimiz bilan to'qishni davom ettiramiz. Demak, hozir mana bir qator to'qiladi. Keyin esa bu to'qimamizning old tomonidan ikkinchi qator to'qiladi, orqa tomonidan yana uchinchi marotaba to'qiymiz. Hammasi bo'lib hozir uch qator har doimgidek mana bu to'qigan chokimiz bilan to'qib chiqqanimizdan so'ng old qismining bir tomoni shunda tayyor bo'ladi. Mana uch qator to'qib chiqdim. Old bo'yin o'yindisini ham mana chiqarib oldik. Old qismining bir tomonini mana to'qib bitkazib oldik. Azizlar, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darsimizda biz sizlar bilan old qismining ikkinchi tomonini ham to'qilishini ko'rib chiqamiz. Davom ettiramiz. Xayr, ko'rishguncha.